Assalomu alaykum Sanjirbek Uskananing hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning juma kuni, hammaga juma yo muborak bo'lsin. Biz Namangan viloyati Chust tumani Devo, nima dedingiz? Devo skeletni yonidamiz. Bugungi video senkamiz dehqon akalarimizdan qo'ylarimiz bor ekan, ona bola, qisir hammasidan. Общий soni 100 boshmidi? 130. 130 bosh ekan. 130 bosh qo'ylarimiz bor. Shular haqida chiroyli senkaga qilib beramiz. Dehqonlardan. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizga yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishlaringiz mumkin. Mobodo shu videoni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida, past tarafida podpisatsiya tugmachasi bor. O'sha bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kun yangi-yangi kirayotgan videolarimizni sizlardan bo'lib ko'rishga Miyassal bo'lsa, hurmatli obunachilar, hozir bularni sal yoriq qolib chiqamiz. Yoriqda ko'rasizlar, inshaalloh duolasa, lekin qo'ylar sifati zo'r ekan. Albatta sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Nomerlar shu ekranda bo'ladi, aloqaga chiqib o'tasizlar. Agar mobodo yo'lda adashadigan bo'lsangizlar, lokatsiyalarni tashlab berishadi. Qo'yiladigan nomerda Telegram WhatsApplar bor-a? Boshqa, o'sha boshqa nomerni beramiz masalan. Xudo xolasa, inshaalloh kelinaveradi. Bo'lmasan sizlar kutilmagan holatda semkamizni Mana hurmatli obunachilar, qo'ylarimiz tashqariga chiqib oldi. 130 bosh ekan bu yerda. 130 bosh dehqon akamizdan, mana ona bolasi, qisiri, hammasidan bor ekan bu yerda. Bolalari qo'chqor sog'liq, ammo bolalarni ko'rsangiz, hozir ko'rsataman. O, nalar qarang. Mashalloh. Inalarni o'zi ham itlari zo'r ekan ammo. Hozir bilamiz, bular inalar qaytdan kelgan, qayerda qo'ylari hammasini bir so'rab ko'ramiz hozir. Vay jonlar, qalaysizlar? Zo'r-a? Bu inalar qaytdan kelgan aka bular? Qaytdan olib kelgansizlar inalarni? Bular o'zimizdan. Qo'qondan. Voxodan. Chinali avdan. O'zimizni Qo'qon bozor tomonidan olib kelishgan ekan kisollarni, Voxodan o'zimiz Surxondaryo, Qashqadaryo yo'q tomonidan olib kelishgan ekan kisollar variantlaridan. Mana qarang bolalarni, jonivorlar. Mashalloh, mashalloh, mana qarang. Chopish qarang bularni, yayrayapti qo'ylar tashqariga chiqib. Ammo yo changi to'g'ri-ku. Shunda aka, anaqa qilamizmi? Kelavering endi yonimga. Chaqatoqlar gapiraverasa. Oh, chopishdi qarang bularni. Narxlar nima deymiz aka? Tirik vaznga tortib olishadigan bo'lsa 45 mingdan. Sevib olaman deysa 75 mingdan. Agar tirik vaznga tortib olaman desa 45 ming so'mdan. Yo'q, so'yib olamasiz. Atrofida. Qo'ylarda, kattalarini. Kattalarini. 100 kilo. Ko'zlariga yoqishganini. Ko'zga tushadi. Ushbu bular hozir qochgan yo'q, boshqa bo'g'oz yo'q, ha? Faqat yangi chiqqan, nima, qisiri. Bolasi uni ajragani. Ana bunaqa qo'zchoqlarni nima qilasizlar unda? Qo'zchoqlar qolaveradi. Faqat inalari ekanda bu yerda, ha? Yangi chiqqan ina bolani nima qilasizlar? Kelishlarda to'g'rimi? Balki kelish qolsa sotasiz. Faqat живой veska yoki so'yib olishdi-ya? Shunaqami? Живой veska и sot nima qilish kerak? Dehqon. Bu yerda 130 bosh ekan, hurmatli obunachilar, 130 bosh. Ammo etlari zo'r ekan qo'ylari. Eti zo'r ekan, yangi tuqqani ham, boshqasini ham. Masalan, olaman deganlarga xudo xolasa, kelib balki kelishib berishar. Inshaalloh nomerlar yozib qo'ying, buni qarang. Ehe. Bularga nima yem beryapsizlar aka hozir? Siz boqasizmi? Bular nima yem beryapsiz ularga? Nima yem berasiz deyman? Aha. Tashqarida ham yeydi yo uyda berayotgan yemingiz? Etlar zo'r. Makka, bug'doy hammasidan. Bu tashqarida mana dalalar bemalol ekan, bu yerda dalalar ham o'tlab yurishar ekan, keyin kelgandan keyin makka hammasini beramiz deyapti. Eti zo'r ekan-da. Enalarim bor-da, onam nimalar.
it yo'qotmagan, yangi tuqqani ham boshqasini o'shani aytmoqchiman. Mashalloh, mashalloh. Hammaga nasib qilsin. Shuna qo'yib qolana qo'yib. Bu echkilar sotiladimi, sotilmaydimi? Yo'q. Sotilmaydi-a, o'zingizlarga. Buni qarang, mashi ham 80 kilodan kam emas. Zo'rku. Hurmatli oblar, haqiqiy dehqon insonlar, bemalol Namangan viloyati Chust tumani, o'sha devon yonida ekan. Bemalol lokatsiya tashib berdisi, kelib olasizlar, bexijolat. Yebishlar yaxshi, sog'lig'i zo'r, yebishlar zo'r. Yebishlar yaxshi, xudo xolasa yaxshi. Sog'lar, mana hozir ko'zim bilan turibdi. Ati egizaklar ham bor ekan. Mana bolalarni qarang. Maşallah, maşallah. Zor, hurmatli obunachilar. Oo, yurishdi qarang mana. İki oylik qo'zi mana ular? Maşallah. Mana ular ha? İki oylik qo'zi deyapti ularda, qani kattalar qarang. Sarig'i 3 oylik. Mana sarig'i? Sarig'i 3 oylik ekan bu. 3 oylik qo'zi ekan. 4 oylik qo'ydan. Ana o'sha sarig'i mana. 3 oylik bo'lyapti bu ham. Yurishdi qarang mana. Shunda qanday sotilibga qilib terishgan ekan akamiz bozordan, yana u tomonlardan. Bunolar qarang. Enalar zo'r ekan. Enasi zo'r bo'lgandan keyin bolan zo'r beradi-da. Birinchi uni sog'liq oladigan inson. Ha, zo'rni tanlab. Bu nechinchi bolalari bular? Har xil 2 1 3 ketaveradi. Ha. 1 2 3 4 shunaqa ekan. Birdan 4-chi qoringacha xullas. Masalliqlar qarang. Changi tuvadi hamma yo'llar. Aqa yugurib, bu yoqqa yugurib. Xullas shunaqa hurmatli obunachilar, nomirlashib turgan ekranda bo'ladi, aloqa chiqib o'tasizlar, bexijolat lokatsiyani tashlab berishadi. Lokatsiya bo'lib kelsangiz qiynalmaysiz, lokatsiyani ko'pchilik tushunmayapti. Telegramni shunda bosasiz yoki WhatsAppdanmi? To'g'ri olib kelib qo'yadi o'zi sizni. Men ham hozir lokatsiya bo'lib keldim, umuman qiynalganim yo'q, qaytdim. Bemalol kelib o'tdim shu yerga. Xudo xolasa. Rahmat hammaga. Musofirda bo'lsangiz ham bemalol. Endi qo'zini og'ini kelishasizlar, balki ina bolani ajratib nima qilishasiz, lekin tavsiya qilaman, bulardan hali bu qo'ylardan bolani olish kerak. Bosib olish kerak lekin. Azob olish kerak bulardan. Qo'ylar enalari zo'r ekan lekin. Enalari zo'r ekan lekin. Hurmatli obunachilar, qo'zilar, qo'chqonlar degan bitta nechta? 4 5 6 6 tami? 6. 6 ta. Ashlar bolalarimi bular? Ajratib qo'ydinglar. Ajratib. Aytdim joylar qilib qo'yishgan ekan, chiroyli qilib qaranglar, bulib bo'lib. Bu yerda qo'chqor boqilarmidi? Qo'chqor boqiladi. Itlarda? Ha. Joy zo'r ekan lekin. Mashalloh, qo'zlar qarang. Bular nechi bular? Bu ham joy beskanmi? Живой беске, то холос. Рахмат. Болды, башка жерде қой жоқ, а? Түгәдің? Омат хамаға.